O'zbekiston, mana alhamdulillah yutib oldik. Birinchi raunddan nokaut qildik, alhamdulillah. Allohga shukr. Avvalambor prezidentimizga kattakon rahmat. O'zbekiston prezidentimizga kattakon rahmat. Bizga shuncha sharoit yaratib beryaptilar. Bizlar orqamizga prezidentimiz turibdi, O'zbekiston turibdi. Hech kimdan qo'rqmaymiz. Otabek Umarov, kattakon rahmat. Ichki ishlar vaziriga ham kattakon rahmat. Qashqadaryo hokimiga ham kattakon rahmat. Ichki ishlar Qashqadaryoga ham kattakon rahmat. Botir aka ustozim, yaqinlarim mani. Akalarim, tog'alarim, otalarim. Menga yordam bergan akalarim, bratalarim. Oyat akam, братан, Shoh akam, Shahzod ukam Gold, Ispanchik, Ramzik aka, Ramz, братан. Toshkentlik брат. Bayot akam, Bobur akam, Rahmon aka, Shamil aka, hammalaringizga abdushu rahmat. O'zbekiston, sizlarni yaxshi ko'raman. Bu boshlanishi inshaalloh. O'rta Osiyodagi bizning muxlislarimiz Qozog'iston, Tojikiston, Qirg'iziston, Turkmaniston, O'zbekiston. Rahmat hammalaringizga abdushi.